men o'zimni yurtimdaman. Sinfdoshlarim bilan birgalikdaman. Men saqlab yoshlikda eslab o'tiribmiz. U Manzuraxon, Latifaxon. Siz bu yoqda siz Sahrisamon. Matlibaxon, Mahidaxon. Abduqadirova. Matlibaxon. Matlibaxon, Mahidaxon. Qopiyatxon, Roziyaxon, Maqbulaxon. Hamma sinfdoshlar bilan birgalikdamiz. Men saqlab o'tiribmiz yoshlikda eslab. Mana mana shu kelasi juda nima edi? Yaxshi. Ko'rinib turibdi. Sizlar gapirsa bir narsa deylar. Tush deganingizga indamang. Qo'qib. Sinfdoshimiz bolalikdan beri mana 6 yoshdan tanishgan bo'lsak, bitta ko'chada boralar deb, narsa chiqillar o'ynab, kattaygan vaqtlar kerib, kattaygan o'rtog'imiz. Biz Qirg'izistonda muqimiy ko'chalardan, toshbuloqlardan mana to'planib hozir shu o'rtog'imizni sharofati bilan mana o'tiribmiz. Allohga shukr, mana o'rtog'imiz shunchalik. Nima? O'zbekistonlardan kelib, biz hammalarimiz to'plaganiga rahmat. Yanagi yillarga yana kelib, yana to'plashga Alloh nasib qilsin. Endi erlarimiz, bolalarimiz aytmay ko'raylik. Deniz bunda ularni ham oldingmi? Ha? Olyapsan bu yoqda ham, bu yoqdagilar. Qo'rqitmaydi, qo'rqitmaydi. Ha. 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 Ha